O'zbek tili onlayn darsliklarini tayyorlash uchun ko'rilayotgan birinchi chora-tadbirlar. Ana shu alifbo harflarini o'yga 5 bor yozasizlar. Sonra yozganlarni otajon, onajonlarga ko'rsatasizlar. Bu jarayon videoga tushirilgandan so'ng maktab o'quvchilariga tekinga tarqatilishiga qaror olingan. Kelaka, Bruce, darsimizni boshlaydin. Bruce'ga darsimiz alifbodan shuru bo'ladi. Chunki darsimizga boshlamasdan ilgari alifboni yaxshilab o'rganish kerak. O'zbek tiliga 34 ta harf bor. Bu 34 harfni bugun sizlarga men birinchi darslarimizga o'rgataman. Bu rasm qaysi rasm? Nimadir? Atman yegansizlar bu mevadan. Ha, bu uzum. Uzun. Afarin. Yana aytaman. Barnomaning dastlabki bosqichida 1-sinfdan 3-sinfga qadar onlayn darsliklar tayyorlanishi mo'ljallangan. Maktab o'quvchilari karantin sharoitida o'zbek tili darsliklari yetkazib berilishini ijobiy bir qadam hisoblaydi. Bu albatta ki ona tilimizdir rivojlanishi uchun biz o'qiymiz va bu burjimiz hamdir hozir va biz Vazirat Ma'rifdan ham istaymiz ki albatta guzashtalarda bizda kitobimizda chop qilgan yoqdi va hozir ki degak pashto tilini dari tilini video shaklda tuzatib bizning qo'limizga muhayyo qilgandi tashakkurligimizni bildiramiz ammo shu o'zbek tili ya'ni ona tilimiz o'sida tonizigacha bir tavajjuh xos qilgan yoqdi. O'zbek tili mavodlari bizni qo'limizga eshitsa bu karantin kunlarida albattaki bu fursatdan foydalanib o'zbek tilini ona tilimizni o'rganamiz. Agar xohlasangiz mana men 15 daqiqa dars berdim falon masalaga. Bilim yurt ustozlari, maktab o'qituvchilari hamda bir qator madaniy faollar sayohat harakatlari bilan bu jarayon boshlangan. Va maxsus bir qo'mita ham ijod etilib va ko'ngilli ravishda faoliyat olib bormoqda. Ayni holda onlayn darsliklarni tayyorlash xarajati ham ushbu qo'mita a'zolari tomonidan ta'minlanadi. Mavodlar bizani qo'limizga yetishdi. Kobuldan va bir miqdor mavodlarni ham o'zimiz tahiya qilib edik. Uning ichida bir kamchilik bor edi. U o'zbek darsi edi. O'zbek 1-sinfdan 12-sinfga. Sonra bizda o'yladikki, mana shu qanday bo'lsin. Xushbaxtona ba'zi do'stlarimiz bu qaziyaga bizlar bilan hamkorlik qildilar va bu bu masalani hal qilsa, ya'ni bizlar ham boshqa tillarda yo boshqa mazmunlarda shu o'zbekiga biz mavod tayyor qilsak. Qo'mita a'zolari boshqa mazmunlar yonida o'zbek tili darsliklarini tayyorlash uchun Ma'rif vazirligi e'tibor bermaganini qattiq tanqidlamoqda. Bilamizki, Afg'onistonda o'zbek xalqi va o'zbek tili 6-chi barmoq. Ona qonun yo asosiy qonunda tilimiz rasmiyat topishiga qaramay uning moddalariga binoan tegishli idoralar qonunga mo'ljallangan ishni o'z vaqtida bajarmagan. Qasdiy. Buni biz aniq bilamiz. Endi davlat bajarmasa, mas'ullar bajarmasa, baribir millat tirik, millatning ziyonlari tirik. Qanaqa yo'li bo'lsa ham, bizlar o'z elimizga, o'z tilimizni o'rgatishga hozirmiz. Lekin baribir bu hukumatni vazifasi ediki, dari va pashto inglizning yonida o'zbek tilida ham tavajjuh qilsa edi, chunki tavajjuh qilmabdi. Bizlar bo'lsa o'z tilimiz, o'z farhangimiz, o'z madaniyatimizni sevamiz. Bugun texnikiy qulaylik, imkoniyat har muhitda o'ziga yarasha bor. O'zbek tili onlayn darsliklarini tayyorlash rejasi kengaytirilishi ta'kidlanib, shu sabab ham bu kabi yig'in muntazam ravishda o'tkazilishiga qaror olingan. Bale. Muhammad Zohir Aniq, BBC Maymana. Xo'p. Bu qaysi rasm? Ha, yoz fasliga tushadi.